Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar. Xo'p, ikkinchi darsligimizni boshlaymiz. Ikkinchi darsligimiz nimadan iborat? Xo'p, kuplet nima uchun aynan mana shu gradiyatsiyani qattiq olyapsiz? 3 ta gradiyasi bor. Minimal o'zlik, optimal cho'g'alishlik uchun 3 ta gradiyasi: 22,5 gradus, 45 gradus, 90 gradus. 22,5 gradus soni 0.1125, 45 0.25, 92 esa 0.50. Keyin kuplet hozir tushuntirib beraman. Mana bu adkatlarni, mana bu sonda, mana bu o'yinlar nima uchun qo'yilganligini. Kerakli boshidan boshlaymiz. Impuls boshlangan joy 2781 da, to'g'rimi? Qaranglar. Bu yerda adashib ketgan bo'lsam 90 gradusga tushish bo'lgan. 2781 ilzostiga bitta olaman, ayiraman 0.5 i kvadratga oshiraman. 2728. 2731 endi primerni osinglar ham bor edi 2728 deb. Xo'p, 90 gradusga tushish bo'ldi, ko'rdinglar? 90 gradusga tushish bo'ldi-da, endi qaytishni hisoblaymiz. Qaytishi primerni qancha bo'lgan? 2728 ilzostiga olaman, qo'shaman 0.25 kvadratga bitta oshiraman, 2754. Ya'ni mana bu zona. Endi buni aniq chiqarish uchun mana bundan hisoblasanglar, mana 2760 zona kelib chiqadi. Lekin primerni bu yerda ham plus minus to'g'ri chiqazib beryapti. Ya'ni bu yerdan qanaqa sizlar o'zingizlarga narsa olsanglar, qanaqa logika olsanglar bo'ladi? 90 gradusga tushish bo'lgandan keyin har doim orqaga 45 gradusli adkat bo'ladi. Ko'pincha bu bozorda eski holatlardan qaraydigan bo'lsanglar ham har doim ko'pincha mana shu holat bo'lgan. 90 gradusga tushish bo'lgandan keyin ko'pincha orqaga 45 gradusli adkat qilib beradi. Endi davomini ko'radigan bo'lsak, esingizda bo'lsa, agar bugun o'sha videolar ko'rayotgan bo'lsa, 2706 dan bay berdim. Birinchi 15 dan berdim. 15 dagi hisob oldi, keyin 6 dan berdim. Sababi nimaga? 2760 zona, to'g'rimi? Qaranglar. 2760 avvalman chunki 45 gradus orqaga adkat berdi. Undan oldin 90 gradus tushib bergandi, undan keyin 45 gradus orqaga qaytib berdi. Endi 2760 olaman, sababi o'sha 90 gradusga tushib bo'lgandan keyin 45 gradus orqaga adkat qilib berdi menga. Agar unaqa bo'lmaganda bu sonni olmayotgan bo'lar edim. Ayiraman yana 0.5. Chiqqan sonni kvadratiga bitta oshiraman. 2707. 2707 endi primерно 2706 zonaga kelib chiqyapti. 2706 mana. Ko'rishingiz mumkin, 2706 zonadan bozor orqaga adkat qilib berdi. Endi buni ko'rish kerak. Yana bu hozir yana 45 gradus orqaga adkat berib, keyin yana 90 gradus orqaga qaytib tushib beradi. Adashib ketgan bo'lsam, mana shu sonni 45 gradusli adkati 2732 bo'lishi kerak. Hozir hisoblaymiz. Chiqqan sonni yana bitta ilzostiga olaman, qo'shaman 0.25 kvadratga oshiraman. 0.25 bu 45 gradus, 0.50 bu 90 gradus. 2733.79. Ko'rishingiz mumkin, bu boyi mana shu joydan orqaga adkat qilib berdi mana. 33.30 dan adkat beribdi. 33.30 dan adkat berdi-da, 0.125 adkat bergan qaranglar. 2733 so'rimi? 2733 dan bozor qaytib berdi 2719 ga. Endi qaranglar. 2733 ilzostiga bitta olaman. Ayiraman 0.125 kvadratiga bitta oshiraman 2720. Buni ko'rishingiz mumkin. 2719, 2720 zonadan bu tegdi-da, 45 gradus 0.25 gradus bo'lib qaytib keldi. Ya'ni bu endi nima bo'lishi mumkin? Yana bu xuddi shu joydan 2718 dan, ya'ni 2720 dan orqaga yana hozir hisoblab chiqish kerak endi. Ilzostiga bitta oladigan bo'lsa, yo yana 22,5 gradus orqaga adkat beradi. Yo bo'lmasa 0.25 gradus orqaga 2733 chiqyapti. Demak, buni adkati katta ehtimol bilan 2720 40 gradusli adkat qilish ehtimol bor. Ya'ni uchinchi bizning kiradigan, ikkinchi kiradigan sel zonamiz bu bo'ladi. Hozir sizlarga aytaman, 2746. 2746 mana. Uchinchi sel kiradigan zonamiz 2746. Stopimiz 2750. O'sha demak 2750 ga chiqib ketadigan bo'lsa, bozorda hali ham buy trend saqlangan bo'ladi. O'shani esdan chiqarmanglar. Xo'p, ikkinchi ehtimol, bu birinchi ehtimol, ya'ni bu bayga chiqib ketish ehtimoli. Ikkinchi ehtimolni qanaqa hisoblaymiz? Ikkinchi ehtimoli общий hisob bo'yicha 90 gradus tushib berdi, 45 qaytib berdi. Yana 90 tushib berdi, 90 tushib berdi. Hozir yana 45 qaytib beradigan bo'lsa, ya'ni shu 2733 gacha qaytib berdi o'sha bu. Mana bu hisobladik, ko'rdinglar 2733 mana. Yana 2733 olaman, ilzostiga bitta olaman-da. Ayiraman 0.5 kvadratiga bitta oshiradigan bo'lsam 2680. 2680 mana 2679 bo'lgan qo'yib qo'yganman. 2680 gacha yana bu tushib berish ehtimoli bor. Общий bu globalniy trendda, agarda sel trend qoladigan bo'lsa. Sel trend qolish qolmasligini endi mana bu saylovlardan keyin aniq bilsak bo'ladi. Menimcha katta ehtimol bilan sel trend qolsa kerak, chunki tillarning narxi juda ham tepada. O'shani hisobiga yana ko'rish kerak. Bu narsa Bitcoinga ham bog'liq. Bitcoinni ham kuzatishga maslahat beraman, chunki Bitcoindan bu juda katta ko'tarilish bo'ldi. O'shani hisobiga ham tillarda yaxshigina tushish bo'ldi. Xo'p, bugungi ko'rib chiqqan graduslarimizdan 22,5 gradus, 45 gradus, 90 gradus. Yozib olsanglar ham bo'ladi. 22,5 gradus soni 0.1125, 45 0.25, 92 0.50 gradusda bo'ladi.
Manba esa qaytadigan zonalarni hisoblab berdim. Ya'ni 90 tushib bo'lgan narsada 45 qaytish bo'lgan. Yana 90 tushib berdi. Mana bu oradagi harakatdan o'zingizlar ko'rdinglar, hisoblab berdim. Hozir endi ko'rish kerak. Mana bu yerdan turib o'sha 45 orqaga qaytib berdi. Mana bu yerdan 0.25 harakat berib, yo hozir yana 2606 ga qarab bozor yana chiqib berish ehtimoli bor. Yoki mana shu 2330 zonaga yana bitta urilib, pastki 2693 zonaga tushib berish ehtimollari ham bor. Bozorni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa keyingi darslarda yanada katta grafiklarda hisoblab berishni sizlarga ko'rsatib beraman. Hammaga rahmat. Aktiv bo'lamiz. Qo'ldan kelgancha ko'ryapsizlar, lekin o'rgatyapman. Buni to'g'risi bir xilla bor. 5000, 6000 kurslarni o'rgatayotgan ekan. Endi eshitdik, uni ham to'g'ri o'rgatishmayapti. Bir ikkita joylari noto'g'ri, juda ham ko'p joy noto'g'ri o'rgatishyapti. Matematik formula bir nimalar deb oldindan aldashyapti, lekin unaqa narsa bizga kerak emas. Qo'ldan kelgancha hammaga tekin ma'lumot berishga harakat qilaman. Iltimos qilgan bo'lardim, qo'ldan kelgancha yaxshilik o'rganishni, videolarni qayta ko'rib, o'zingiz uchun tushuncha olishinglarni. Hammaga rahmat, charchamaylar. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi.